Din va millat. Abdori Erkin Sıdıq. Esimde qilishcha 80-yillarning boshlarida Jongodan boshqa Fransiya va Hong Kong qatorliq 3 davlat va rayonlarning muxbirlari bir guruhni tashkillab Uyg'ur diyoriga kelib, bir qatim tekshirish elib bordi. Bu tekshirishda muxbirlar har qaysi joylarga berib, shu yerdagi xalqlarning vakillaridan "Sizning millatingiz nima?" degan raysnash savolni so'rab, eng oxirida erishgan natijani statistik qilib chiqdi. Keyin e'lon qilingan xulosaga asoslanganda, shu chaqda 60% dan ortiq kishilar "Sizning millatingiz nima?" degan savolga musulmon deb javob bergan bo'lib, Qashqarliq, Xotanlik, Aqsuliq, G'uljiluq deganga o'xshash javob berganlarmi xeyli ko'p sonni egallaydi ekan. Hamda Uyg'ur deb javob berganlarning soni 20% kim bormaydi ekan. Bu tekshirishning maqsadi nima ekanligi aniq esimda qolmabdi. O vaqtlarda dunyodagi bir qism ellar Turkiy millat xalqlari yashaydigan davlat va rayonlarda pan-turkizm ideyasining kuchayib ketishidan andish qilayotgan bo'lib, bu tekshirishga ana shundoq andishlar sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Qisqasi, men heliqi bir guruh muxbirlarning yerlik millat xalqlari orasida Uyg'urlik еңі intayin ojiz ekanligini bayqab, o'z davlatlariga nayt xotirjam bo'lib, qaytib ketganligini anglagan edim. Aldınqı 15 yildak vaqtning ichida men Uyg'urcha to'rbatlarda "Biz musulmonmi, Uyg'urmi?" degan temada ilib berilgan bas munozirlarni va yezilgan inkaslarni ko'p ko'rdim. Bu savolga to'rdoshlarning bergan javobi har xil bo'lib, "Men musulmon, men Uyg'ur, men birinchidan musulmon, ikkinchidan Uyg'ur va men birinchidan Uyg'ur, ikkinchidan musulmon" degandek javoblarning hammasini ko'rdim. Hozir chet elda Uyg'urlarni asos gavda qilgan jamoatlar xeyli ko'p. Ularning bir qismi intayin quyuq diniy tus olgan bo'lib, islom dini faoliyatlari bilan ko'p shug'ullanadi. Yaqinda men bir tunishimdan mundaq bir ishni angladim. Chet eldagi ma'lum bir shaharda bir guruh Uyg'urlar bir Uyg'ur madaniyat ma'rif faoliyati uyushtirmoqchi bo'lib, shu yerdagi yana bir Uyg'ur diniy jamoatining boshlig'ini o'z faoliyatiga taklif qilibdi. Ammo u boshliq "Men musulmon, Uyg'ur emas" deb javob berib, heliqi Uyg'urlarning faoliyatiga qatnashishni rad qildi. Yuqoridagi faktlardan biz mundaq bir ahvolni tushunib olaymiz. Hozir Uyg'urlar ichida musulmonlik bilan milliy tavallikning munosabatini to'g'ri va aniq tushunmaydigan kishilar oz emas. Men bu yerda cho'ng nazariyalarni bayon qilmayman. Uning o'rniga o'zim xalqaro e'tirof qilingan va o'zim to'liq ishonadigan bir manbadan egilagan bir qism uchurlarni bayon qilaman. Bu uchurlarni ilm ahlilari kuchlik hadislardagi payg'ambar alayhissalomning tarjimaliga oid rivoyatlardan va shularga asoslangan yakunlardan keltirib chiqargan bo'lib, ular siz burun qabul qilgan uqum va tushunchalarga uyg'un kelmasligi mumkin. Shundaq ahvolda men sizning o'zingiz egillagan bilimning manbasini qayta bir qatim tekshirib beqishingizni umid qilaman. Biz diniy uqum va tushunchalardagi qalaymaqonchilikning dardini va ziynini bak ko'p tortib ketdik.
xuddi yuqoridagi 3-paketda bayon qilinganidek, undaq dardlarni va ziyonlarni hozirmi ko'p tortyapmiz. Mening maqsadim ashundaq qalayimqanchilikning o'ngshilishiga o'zimning bir kishilik töhfasini qo'shish bo'lib, o'qirmanlardan o'zim haqida uningdan ko'p o'ylanib ketmasligini umid qilaman. Birinchi Hunayn urushi. Qur'onda faqat 2 urushlar tilga ilinadi. Uning biri Badr urushi bo'lib, ya'ni bilim xumarning buyurilgan yordam va tirishchanlik. Badr urushidan o'ylaganlarim degan maqolasiga qarang. Yana biri bo'lsa Hunayn urushidan iborat. Hunayn urushini ilib borgan bir taraf musulmonlar bo'lib, yana bir taraf bo'lsa Havazinning Badavin qabilasi va uning yana bir tarmoq qismi Taqifdan iborat. Bu urush 630-yili Makkadan Al-Taifga boradigan yo'llarning biridagi 2 uzun egizlik o'ttirsiga joylashgan jilg'ida elib beriladi. Payg'ambar alayhissalom musulmonlarni agashtirib, Madinadan Makkaga qaytib kelib 19 kun o'tganda u bir nihoyatda cho'ng qo'shinning Makkaning sirtiga yig'ilayotganligi haqidagi xabarni anglaydi. U chaqda Makkaga hujum qilg'ili bo'ladigan boshqa cho'ng shahardan faqat bir sili bor bo'lib, u bo'lsa Taif edi. Taifning asosiy tabiqasi Saqif edi. Saqif bilan Quraysh tabiqalari o'rtasidagi to'qinish necha asr davom qilib kelgan edi. Bu qitim Quraysh yengilgan bo'lg'achqa Saqif ularga yordam qilish uchun kelgan edi. Nima uchun Saqif payg'ambar alayhissalom bilan urushmoqchi bo'ladi? Ba'zilar Saqif aslida payg'ambar alayhissalomning qo'shinlari Madinadan Makkaga emas, o'zlariga hujum qilish uchun kelgan deb o'ylab qolgan. Shunga askar to'plab musulmonlar bilan urush qilmoqchi bo'lgan deb qaraydi. Ammo bundaq bo'lishning ehtimolligi ancha yuqori emas. Taif bir tog'ning ustidagi tuzlanlikka joylashgan bo'lib, Saqiflar boshqalarning o'zlariga hujum qilishidan ancha ansirab ketmaydi. Bu yerdagi cho'ngroq ehtimollik mundaq. Makkaning yengilishi butparastlar davrining oxirlashishidan derak beradi. Shunglashqa ular Makkani egilab, Ka'bani o'zining qo'liga qaytarib kelib, butparastlikni qo'g'dab qilishni o'ylagan. Bu ularning birinchi maqsadi. Ularning ikkinchi maqsadi bo'lsa, ular izchil turda Quraysh bilan o'rin talishib kelgan bo'lg'achqa, o'sha vaqtda Qurayshning o'rnini tortib olishning bir yaxshi fursati deb o'ylagan. Shunglashqa Taifdagi tabiqalar Arabdagi butparast tabiqalarning hammasiga elchi mangdirib, ularni o'zlarining Makkani qaytarib olish urushiga qatnashishga chaqirdi. Natijada arablar tarixda ko'rilib boqmagan bir cho'ng doirada o'zaro birlashib, bir cho'ng qo'shinni barpo qildi. Taifning atrofida yashaydigan ikkinchi cho'ng qabilaning ismi Havazin bo'lib, Saqif bilan Havazin qo'shilib 10 ming kishilik qo'shin hosil qiladi. Boshqa kichik tabiqalar qo'shilib yana 10 ming askar to'playdi. Shunda qilib musulmonlarga hujum qilishga tayyorlangan butparast arab qo'shinlarining soni 20 mingga bordi. Payg'ambar alayhissalom Makkaga qaytib kelib 19 kun o'tganda, ya'ni shu chaqda Payg'ambar alayhissalomning Makkada qancha kun turganligi haqida berilgan kun soni o'xshamagan hadisda o'xshash emas bo'lib, bu yerda Buxoriydagi son ishlatildi.
sahabelerden tərkib tapqan 10 min kişi və Məkkə nüfusudan qoşulğan 2 min kişi bo'lib, jami 12 min kişilik qo'shinni boshlab yo'lga chiqib 4 kun o'tganda Taifning yenidagi Hunayn jilg'isiga yetib keladi. U jilg'a hozirmi bor? Bu arliq aslida 2 kunlik yo'l bo'lib, odam soni ko'p bo'lg'achqa, ular uchun 4 kun ketadi. Musulmonlar qo'shini qitilgan Makkaliklarning ko'pinchisi musulmonlar bo'lib, qolganlari texicha musulmon bo'lmagan kishilardan tarkib topadi. Musulmonlar uchunmi 12 min kishining bir yerga jam bo'lib, bir qo'shin hosil qilishi burun ko'rilib baxmagan tunji qatimliq ish bo'ladi. Butparastlar qo'shinining soni 20 ming bo'lib, ular qurol yaroqning soni va sifati hamda ot to'gilarning soni jihatdimi musulmonlardan ko'p ustun turdi. Ammo dushman ahvolidan to'liq xabar yo'q bir musulmon bizning odamimizning soni 12 ming tursa, bizni kimmi yengalisin deydi. Bu so'z Payg'ambar alayhisolamning quloqiga yetib bordi. Shuning bilan u burun o'tgan bir payg'ambar va uning cho'ng qo'shini yo'liqqan yomon taqdirni tilga ilib, musulmonlarni o'zlarini cho'ngchaqlab ketmaslikka chaqirdi. Bir qism kishilarning ashundaq mag'rurlanib ketishidagi sabab ularning yangidan musulmon bo'lgan ekanligi bo'lib, Payg'ambar alayhisalom ashundaq mag'rurlikni tanqidlaydi. Musulmonlar yig'ilgan joy Taiflarning yurti bo'lib, Taifliklar o zaminning jug'rafiyalik yer tuzilishini nayt yaxshi biladi. Shunga ular bu qatimqi urush uchun bir nayt aqlani taktik ishiltidi. Ya'ni ular musulmonlar yana bir tarafga berish uchun cho'qim o'tmis bo'lmaydigan ikki uzun do'nglikning o'ttirsidagi bir jilg'ini tanlaydi. Hamda jilg'ining Taifga yaqin eg'iziga havazilliklardan tarkib topgan to'liq urush holatiga kelgan bir kichik qo'shinni turg'izib qo'ydi. Bu qo'shin musulmonlarga xuddi hozirli hujumga o'tadigandak ko'rinadi. Shuning bilan musulmonlar biz barbod qiladigan qo'shin ashu ekan deb o'ylab qilib, Taifliklarning asosiy qo'shini jilg'ining ikki tarafidagi do'nglikda hujumga o'tishga tayyorlanib, mo'kib yotganligini, ularning bu askarlari jilg'ining beshidan tortib, oxirigacha tarqilib, o'rlashib turayotganligini bilmaydi. Musulmonlar jilg'iga kirib, qarshi tarafdagi Havazin askarlarga hujum boshlaganda, u askarlar yengilganda ko'rinib, orqasiga burilib qochadi. Uning bir nayrangvozlik ekanligini bilmay, texmi ko'p musulmon askarlari jilg'ining ichiga kirdi. Hamda musulmonlar jilg'ining ichiga kirib bo'lgandan keyin dushman askarlari ularga ikki do'ngning ustidan rasmiy hujumni boshlaydi. Dushman askarlarining yerimi do'ngning ustidan o'qya qatorliq qurollar bilan hujum qiladi. Qolgan yerimi bo'lsa, jilg'ining qarshi tarafidan musulmonlar tarafga hujum qilib keladi. Shuning bilan musulmon askarlari nemish bo'layotganligini aniq bilolmay, qattiq sarosimalikqa tushadi. Mushu voqea haqida Alloh tövəndəki oyatni nozil qilgan. Allah sizlarga nurg'un jang maydonlarida va Hunayn kunida, ya'ni jangida haqiqatan yordam berdi. Ayni vaqtda soninglarning ko'pligidan xushallanib ketdinglar. Ya'ni bugun bizning sonimiz ko'p, mag'lub bo'lmaymiz dedinglar. Bu chaqda sizlarning soninglar 12 ming. Dushmaninglarning soni 4 ming edi. Soninglarning ko'pligi sizlarga qilch asqatmadi. Ya'ni qattiq qo'rqininglardan keng zamin sizlarga tortuyildi. Ondan mag'lub bo'lib,
Rasullahni ozg'ina möhminlar bilan tashlab, orqanglarga qarab qochdinglar. Eskertme. Qur'onning inglizcha tarjimasida, ya'ni bugun bizning sonimiz ko'p, mag'lub bo'lmaymiz dedinglar. Bu chaqda sizlarning soninglar 12 ming, dushmaninglarning soni 4 ming edi degandek gaplar yo'q ekan. Tuyuqsiz kelgan bu hujumdan gangrab va qo'rqib ketgan musulmon askarlari keyniga qarab qochadi. Hech kim bilan kori bo'lmaydi. Mushundaq ahvolning yuz berishidagi birinchi sabab musulmon qo'shinidagi bir qism kishilarning yangidan islomga kirgan musulmonlar ekanligi, yana bir qism bo'lsa texicha musulmon bo'lmagan kishilar ekanligidandir. Ikkinchi sabab bo'lsa musulmonlar bundaq ishning yuz beradiganini qilchimi mo'lcharlamagan hamda uningga hech qanday tayyorlikmi qilmaganlikdandir. Üçüncü sabab bo'lsa musulmonlarning ustiga osmondan yomg'irdak yig'ib tushayotgan o'qlardan o'zlarini qo'g'dash asosan mumkin emasligidandir. To'rtinchi sababi bo'lsa musulmon askarlarning sonimi 12 ming kishi bo'lganlikdan ularning ko'pinchisi qalqonsiz qolganlikdandir. Shunglashqa hamma kishi qattiq qo'rqib o'zlarini qo'g'daydigan yer izlab tarafga qochadi. Shuning bilan Payg'ambar alayhisolamning atrofida uni qo'g'daydigan kishilarningmi tayini qolmaydi. Albatta, u qochmay, yanada o'zining qechirig'iga mingan holatda turaverdi. Abu Bakr, Umar va Ali qatorliq kishilarmi uning bilan birga turdi. Payg'ambar alayhisalom shu chaqda atrofidagilarga ullik ovozda vaqiraydi. "Menga qaytib kelinglar. Men Allohning elchisi. Men Abdullohning o'g'li Muhammad." O chaqda Payg'ambar alayhisalomning yanida o'zining tog'isi Hazrati Abbosmi bor bo'lib, u ovozining yuqorligi bilan dangliq edi. Shuning bilan Payg'ambar alayhisalom tog'isiga palon qabilaning kishilarini chaqirg'in, pokuni qabilaning kishilarini chaqirg'in deb, ashu qitimliq urushga kelgan asosliq musulmon qabilalarining kishilarini birma-biri tilga elib chaqirtdi. Her bir qabila kishilari o'zining ismini anglaganda uyqudan cho'chib uyg'ongandek bo'lib, atrofida nima ish bo'layotganligini bir oz anqirib oladi. Hamda Payg'ambar alayhisolamning qishig'a to'p qaytib kelishga boshlaydi. Payg'ambar alayhisalom ullik ovozda hammaga ma'lum bo'lgan heliqi dangliq so'zlar bilan vaqirashni davomlashtirdi. Men bir payg'ambar. Buningda hech qanday yolg'onchilik yo'q. Men yana Abdul Mutallibning o'g'li. Bu ish intayin muhim. Ya'ni bu yerda Payg'ambar alayhisalom din bilan tabiqlikni birlashtirdi. U islom bilan tabiqlikni birlashtirdi. U men bir payg'ambar. Buningda hech qanday yolg'onchilik yo'q. Men yana Abdul Mutallibning o'g'li deydi. Muhammad alayhisalom Abu Talibning nevrisi bo'lib, arablar ba'zida nevrisi degan so'zning o'rniga o'g'li deb ishiltaverdi. Bu yerda Payg'ambar alayhisalom musulmonlarning islomiy sadoqatmanligini ishga solish bilan birga, ularning tabiqa sadoqatmanligini mo tangli ishga solishga tirishdi. Ya'ni uning atrofidagi kishilar Quraysh tabiqasiga qaraydigan bo'lib, ularning ko'pinchisi yangidan musulmon bo'lgan. Shunga ular uchun payg'ambarga qaraganda Abdul Mutallib yaqinroq tuyuladi. Bu ahvol bizning hozirgi zamonimizdagi bir intayin muhim nuqtani tushuntirib berdi. Hozir tabiqchilik asosan yo'qolib ketdi. Uning o'rnini millatparvarlik oldi.
Yuqoridagi vaqa shuni tushuntirib berdi-ki, musulmonlar millatparvarlikni bir yaxshi maqsad uchun qo'llansa bo'laverdi. Ba'zi kishilar bir qutubga eg'ib, millatparvarlik harom deydigan ideyani turg'izib olgan. Amaliyotda bo'lsa, ish undaq emas. Hargizmo barliq millatparvarlikning hammasi harom emas. Hamma xildagi hissiyot yoki muhabbatni yaxshi ishlar uchun qo'llang'ilimi bo'ladi, shundaqla yomon ishlar uchunmi qo'llang'ili bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom bu yerda muhabbatdan yaxshi ish uchun foydalanishni isbotlab bergan. Men kimu? Mening cho'ng dadam Abdul Muttalib. Hammamizning xabarda bo'lganidek, sizning dadingiz yoki cho'ng dadingizning kim ekanligi muhim emas. Qiyomat kunidami ular sizga qat'iy yordam qila olmaydi. Ammo bu dunyoda yordam qila olish mumkin. Yuqoridagi voqeadan o'zining dadisi yoki cho'ng dadisining nopozidan muvofiq ishlar uchun foydalansa bo'laveradiganligini ko'rib olaymiz. Shuning bilan birga o'z ajdodlaridan yoki o'z ota-bobolardan umumyuzlik faxrlanish va iftixorlanishning xato emasligini va harom emasligini ko'rib olaymiz. Ashundaq faxrlanish islomga bo'lgan faxrlanishning doirasi ichida bo'lsa bo'laverdi. Payg'ambar alayhissalomning cho'ng dadisi Abdul Muttalib burun Arab yerim oralida yashab baqqan kishilar ichidagi martabasi eng yuqori, eng tonilgan, eng yuqori hurmatga va eng kuchlik himoyaga erishgan kishilarning hammasi biladigan odam edi. Muhammad alayhissalom bo'lsa, Abdul Muttalib eng yaxshi ko'radigan o'g'lining eng yaxshi ko'radigan nevrisi edi. Bu qitimqi urushda Payg'ambar alayhissalom o'zining Abdul Muttalib bilan bo'lgan qandoshlik munosabatini o'ttirg'i chiqirdi. Bundaq qilish hargizmo xato emas, hargizmo harom emas. Ikkinchi qisqacha mulohaza. Biz Hunayn urushidan xeyli ko'p manfaat ola olamiz. Ularning birinchisi Payg'ambar alayhissalom o'xshamagan kishilarga, ularning orqa ko'rinishiga, ularning mijoz xarakterlariga va ularning saviyasiga qarab o'xshamagan usulda muomala qilgan. Masalan, u musulmonlar qo'lga tushirgan boyliqlarni ansarlarga, ya'ni pishqan musulmonlarga bermay, Qurayshlarga, ya'ni yangidan musulmon bo'lganlarga bergan. Qurayshlar urush maydonidan qochganda, u burun bir qitim ishiltib baxmagan shuarlardan birini ishlatgan. Ya'ni u o'zining qandoshlik munosabatini ishqa solgan. U ishlatgan shuar: "Men Allohning elchisi. Men Abdul Muttalibning o'g'li" din iborat. Inson psixologiyasining mutaxassisi degan ana shu. Dadangizning kim ekanligini, cho'ng dadangizning kim ekanligini deyish xato emas. Payg'ambar alayhissalom Abdul Muttalibning nevrisi. U Hunayn urushida yangidan musulmon bo'lgan Quraysh askarlarining rolini unumli joriy qildirish uchun o'zining qandoshligidan foydalangan. O'zining bir yaqiyurtliq emasligini, o'zining bir yot odam emasligini, ashu urush maydonidagi Qurayshlarning qabila boshlig'ining nevrisi ekanligini bir shuar qilib ishlatgan. Yuqoridagi ahvolni hozirgi zamondagi millatparvarlik uqumiga tatbiqlash mumkin. Millatparvarlik bir yangi uqum. Ammo bir odam o'zining qaysi jo'grafiyalik makonga tava ekanligi haqida so'zlasa bo'laverdi. Undaq qilish xato emas. Millatparvarlikdan islom dini doirasi ichidagi yo'lliq maqsadlar uchun foydalansa bo'laverdi.
Onda qilish haram emas. 3. Xulosa. Aslida bu maqolaga musulmonlik va millatparvarlik deb mavzu qo'ygan bo'lsam, texmi muvofiq bo'lar edi, ammo ba'zi sabab tufaylidan mavzuni hozirgidek qo'ydim. Yaqinda Obzorchi ismli to'rdishimiz Uyg'urcha manbalarning biriga mundaq deb inkas yozdi. Naql. Arabcha ma'rifda tarbiya olganlarning o'zlarining Uyg'urligidan bexud yurishi, hatto Uyg'urlikdan tenishi, Uyg'urlar orasidan chiqqan ilm egillari va botirlarni e'tirof qilmasligi, hatto ularning nomini bilmasligi, qisqasi o'zining qavmiga qiziqmasligi. Aksicha, Arabning qo'yniga o'zini boshchilab etishi qatorliq bir qator masalalar. Bu Arab ma'rifida ta'lim olganlarning o'rtaq alohidaligi bo'lishining asosiy sababi. Gülen apandi aytgandek, balalarning avval ona tilida o'qigan o'qimaganligida. Uyg'urning madaniyatini o'rganmaganligida emas. Shundaqla avval din dilam o'qigan o'qimaganligida, hunar kasb o'rganmaganligida, yoki Turkiyada va boshqa yerda o'qigan o'qimaganligida emas. Balki ularning arab ma'rifida tarbiyalanish jarayonida Muhammad ibn Abdul Vahhabning iymon aqida jihatdagi ozg'un ideya ko'z qarashi bilan qattiq zaharlanganligidandir. Kesib aytishga bo'ladi-ki, Vahabiy aqidasi bilan zaharlangan har qanday musulmon payg'ambar alayhissalom da'vat qilgan Allohning to'g'ri yo'lidan ozg'in. Yuqorida tilga olgan arab ma'rifida tarbiyalangan Uyg'urlarning mahoyatimi bu nuqtani isbotlaydi. Shundaq bo'lg'achqa biz tarafda hajga borg'uvchilarni arab tarafdagilar bilan aralashmay, yoki ularning o'xshamaydigan ibodat shakllari va so'z harakatlarini do'rimay, ilgirki holatini saqlab qaytib kelishni ta'lim berib yo'lga soladi. Chunki siz aytgandek, mengisiga arab tilini va arab madaniyatini qochilib olgan Uyg'ur atliq arablarning olib ketishi Uyg'ur uchun ofat ekanligi tarixdan beri qayta isbotlanib kelayotgan haqiqat. Mening bu inkasqa undaq yoki mundaq deb baho bergim yo'q. Men faqat o'qirmanlardan bu inkasni bir qatim o'qib, nima uchun bizning bir qism kishilarimiz ana shundaq tonishga kelib qoladiganligi ustida bir oz o'ylanib beqish uchun uni bu yerga qistirib qo'ydim. Umumlashtirib aytganda, meningcha chet elda dinda o'qigan va o'qiyotgan kishilarimizning ashundaq yo'lni tanlashida mundaq 3 xil maqsad bor. Birinchi, dinda ilmdor bo'lib, o'zining Alloh oldidagi martabasi yoki o'rnini imkon qadar eng yuqori darajaga o'stirish. Ikkinchi, Allohning dini va boshqalar uchun yaxshiroq xizmat qilish. Uchinchi, o'zi qiziqqan kasb bilan shug'ullanib yashash. Dinda ilmlik bo'lgan kishilarning Allohning nazaridagi o'rni yuqori bo'ladigan bo'lib, u jihatdagi hukmlar bir parcha ayrim maqoli bo'ladi. Allohning dini va boshqalar uchun yaxshiroq xizmat qilish masalasiga kelsak, boshqa el va boshqa rayondagi musulmonlarning hammasi o'z ichidan yetarli sondagi diniy ulamolarni yetildirgan bo'lib, ularning bizning ichimizdan yetishib chiqqan diniy ziyolilarga asosan ehtiyoji yo'q. Chet eldagi diniy ziyolilardan o'z umrini boshqalar uchun xizmat qilib o'tkazayotganlar asosan yo'q. Bar bo'lgandimi, intayin ozdek his qilaman.
Demak, Uyg'ur dini ziyolilar cho'qim Uyg'urlar uchun xizmat qilishni o'zining tüp nishoni qilish kerak. Ular Uyg'urlar uchun xizmat qilishning unumlik yo'l choralarini tepib chiqishi hamda ashu yo'l choralardan eng yuqori darajada unumlik foydalanish kerak. Unda qilmaydigan yoki qilolmaydigan ularning ilmining qimmati to'liq joriy bo'lmaydi. Ular Allohning dini va boshqalar uchun yaxshi xizmat qila olmaydi. Mushu nuqtadan qaraganda, men musulmon, Uyg'ur emas deb yashayotgan kishilar tutgan yo'l intayin xato. Ma'lum mandan aytganda, men musulmon, Uyg'ur emas deb yashayotgan kishilar o'zi yalang'och turib, boshqalarning uchisiga kiyim hozirlab berish uchun tirishayotgan kishilarga o'xshaydi. Shunglashqa, men chet eldagi diniy ziyolilarimizning men o'z yurtim va o'z xalqim uchun xizmat qilish yo'lida yetarlik darajada tirishdimmi? Yetarlik darajada badal to'ladimmi? Men hozir tutgan yo'l o'z yurtim va o'z xalqim uchun unumlik xizmat qilishga mos kelamdi deb o'ylanib beqishini so'rayman. Uyg'urlar cho'qim aql bilan ish qilishni o'rganish kerak. Unda qilmaydigan tutgan yo'li unum bermay, qilgan ishi oqmaydi. Tugidi. 2016 yil 22 aprel